videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz agar kanalda mehmon bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling salom muxlislar ushbu video ajoyib va g'aroyib hindiston haqida hindistonga tushib qolgan odam ushbu mamlakatning sirli va mo'jizakor muhitiga sho'ng'ib dunyodagi barcha narsani unutadi bu yerda sultanlar, ko'rkam qasrlar va ibodatxonalar haqidagi ertaklar ro'yobga chiqadi hindistonda sir sinoatga to'la bo'lgan manzarali joylar juda ko'p hindiston hududining kattaligi bo'yicha dunyoda yetakchi o'rinni egallagani bilan aholisi soni bo'yicha xitoydan keyingi ikkinchi o'rinda turadi taxminiy hisob kitoblar bo'yicha u yerda 1 milliard 200 million odam istiqomat qiladi hindistonda har 12 ikki yilda nishonlanadigan diniy bayram bor Kumbh mela kumba mela bayramining oxirgi marosimi 2013 ming o'n uchinchi yilning o'n to'rtinchi yanvarida bo'lib o'tdi bu kuni allahabaddagi induistlar muqaddasgohlariga ziyorat va ibodat qilish uchun yuz million odam tashrif buyurdi bunday miqdordagi odamlar yig'ilishi tarixda rekord darajaga yetdi hindistonning varonasi shahrini eramizdan avvalgi besh yuzinchi yilda budda tashrif buyurganda ham qadimgi deb atashar edi bugungi kunda Varanasi shahri nafaqat hindistonning balki butun dunyoning eng qadimgi shaharlaridan biri hisoblanadi ko'pgina hind oilalarida xuddi bizning xalqqa o'xshab ayollar turmush o'rtoqlarini ismi bilan chaqirmaydilar bu hurmatsizlik hisoblanadi ayol eriga to'g'ridan to'g'ri ismini aytmasdan murojaat qilishi yoki hech bo'lmaganda bolamning otasi deb chaqirishi ham mumkin hindistonda bevalar shumqadam deb hisoblanadilar aks holda eri o'lmas edi ba'zi o'ta diniy oila va jamoatchilikda beva ayolga yangi turmush qurayotgan kelin va kuyovning yoniga yaqinlashish mumkin emas qadimgi hindistonda hatto shunday udum bo'lganki unga ko'ra eri vafot etgan ayol eri bilan birga yoqilar edi hindiston shaxmatning vatani bu o'yin birinchi bor yaratilganida chaturanga deb nomlangan ma'nosi qo'shinning to'rt karra tabrigi deb atalardi bu fil ot va piyodalar guruhiga taalluqli hindistonda dunyodagi eng katta kino industriya bollivud bo'lib u mumbayda joylashgan nomidagi b harfi bambey shahrining bosh harfidan olingan bollivudning deyarli barcha filmlari muzikl janrida suratga olingan hindiston indus daryosining nomidan kelib chiqib nom olgan indus so'zi sanskrit tilidagi Sindhu so'zidan olingan bo'lib daryo degan ma'noni bildiradi sanskrit tilida esa hindistonni hind milliy eposi bo'lmish mahabharatdagi afsonaviy qirol xotirasiga Bharat deb ataydilar hindistondagi eng ommaviy sport turi bu krikettdir. u britaniyaliklar tomonidan olib kelingan sport turi bo'lib hindlarga singib ketgan hindistonning rasmiy tili ikkita hindu va ingliz tillari shuningdek hukumat yana 17 -tani tani tashkari, o'n yettita tilni tan oladi bundan tashqari mamlakatda bir ming olti yuz ellikta dialektda gaplashadilar hind xalqi ovqatlanishdan oldin nafaqat qo'llarini balki yuzlarini va oyoqlarini yuvadilar ovqat faqatgina o'ng qo'lda yeyiladi ko'pgina oilalarda esa ayollar erkaklardan keyingina ovqat tanovul qiladilar hindistonda motam rangi qora emas oq rang hisoblanadi bevalar kelinlarnikiga o'xshash oq rangli liboslar kiyadilar hindistonning muqaddas ganga daryosini ko'pchilik biladilar biroq u yerda akulalar yashashini ko'p odamlar bilmas edi gangning chuchuk suvida yashaydigan akula o'ta xavfli yirtqich bo'lib inson go'shtiga muhabbati juda kuchli ehtimol akulalardagi bu odat daryoda oxirigacha yonib bo'lmagan inson jasadlarining qoldiqlarini yeyishlari natijasida paydo bo'lgan bo'lishi mumkin qayg'uli ma'lumot hindistonning sakkizta shtatida -də, yigirma oltita afrika davlatlaridan ham ko'p qashshoqlar yashaydi bir ming sakkiz yuz to'qson oltinchi yilgacha hindiston dunyodagi yagona olmos qazib olinadigan mamlakat hisoblangan hindlar ingliz tilida gaplashadigan dunyodagi eng yirik millat hisoblanadi